Davlatimiz rahbarining bugun ertalab Andijon viloyatiga boshlangan tashrifining birinchi kuni ulkan savobli tashabbuslar bilan yakunlandi. Prezident Shavkat Mirziyoyev kech soat 22:00 atrofida Andijon viloyati bosh jami masjid majmuasiga tashrif buyurdi. Bu joyda ilk masjid 1870 yilda tiklangan, hozirgi masjid qurilishi 2018 yilda boshlanib, shu yil may oyida yakunlandi. Yangi bino qadimiy chor ayvon va chor darvoza uslubida barpo etilgan, uning ikki chetida balandligi 54 metrlik minoralar Asosiy binoning tepa qismida diametri 18 metrli gumbaz qurilgan. Ilgari masjid sig'imi 5000 kishini tashkil qilgan bo'lsa, endi bino 15 mingdan ortiq namozxonni o'z ichiga sig'dira oladi. Bu dargohni barpo etishga hissa qo'shgan muhandislar, quruvchi va bezakchilar, homiylarga minnatdorchilik bildiraman. Masjid Andijon xalqiga muborak bo'lsin. Uzoq yillar xalqimizga xizmat qilsin, dedi davlatimiz rahbari. Shu yerda ulamo va imom xatiblar bilan muloqot bo'ldi. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Andijon viloyatiga tashrifi davom etmoqda.